Endi mijozlarga qulaylik yaratish maqsadida, xudo xohlasa, endi biza ham 1,5 sotuv, 2 sotuvli Uch Qahramonda qurayotgan uylarimizga солнечный batareyalarni bonus qilib qo'yib beradigan bo'lyapmiz. Endi bu солнечный batareyalarni mana bu panelini o'ziga 25 yil garantiya berishayotgan ekan Xitoyda. Ya'ni konvertlariga kompaniyani o'zi 1 yilga garantiya berishayotgan ekan оптом narxlarda, hurmatli obunachilar. И zavod, ishlab chiqarish, katta katta korxonalarga ham солнечный batareyalarni bemalol mana shu kompaniya, mana Gristechdan zakaz qilsanglar bo'ladi. Mana pastda отметка ni qilib qo'yaman, telefon raqamini yozib qo'yaman. Bizni qurayotgan mana bu 95 ming, 100 minglik, 100 minglik kottejlarimizga mana shunaqa солнечный batareyalarni o'rnatib beryapmiz. Endi mijozlarimizni, xudo xohlasa, mana shu uylarni sotib olishsa, 3-4 yilda, 2 yilda o'zini narxi chiqib ketadi. Mana shu 60 million расход qilar ekansizlar, 60 millionlik mana shu солнечный batareya 15 kilovatlikni o'rnatasizlar, 2 yilda o'zini puli chiqib ketadi. Yana ketdi, bu yog'iga o'zinglardan ortgan tokki bemalol sotib yuraverasizlar. Yana дополнительный sizlarga oyiga soqqa ham kelib turadi. Pastda отметка qilib qo'yaman. Garantiya marantiya Ark buloq ichida joylashgan, bemalol kelaverasizlar. Mana aytsanglar, ukam yana ozgina chegirma qilib beradilar. Mana shu videoga bitta layk bosib qo'yinglar, bizani kuzatib boringlar, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar.